nyu yorkning manhatten rayonida ayat restorani ochildi uning egasi abdulelenani shtatda bir necha restoranni yuritadi ammo falastin taomlarini aynan nyu york yuragida mijozlarga taqdim etishni orzu qilgandim deydi like u was... bunday joyga ehtiyoj bor edi chunki atrofda bunaqasi yo'q falastin taomlari degan yozuvni ko'rmaysiz eron pokiston hindiston restoranlari esa ko'p deydi tadbirkor elenani Manhattandagi yangi joyni hamas guruhi isroilga hujum qilganidan bir necha kun o'tib ochgan yangi biznes keskin qarshilikka uchradi onlayn tanqidlar yog'ildi asosan isroildan odamlar nafratga to'la po'stlar qoldirishdi restoranimizga negativ baho berishdi deydi u salbiy reaksiyaga tadbirkor g'azodagi vaziyatga doir yozgan izohi sabab bo'lganini aytadi g'azoda onalar farzandlaridan ayrilayotgani haqida yozgandim o'zim ham yaqinda farzandli bo'ldim odamlar u yerda nimalarni boshdan kechirayotganini tasavvur qilish qiyin deydi u elenanining biznesini kutilmaganda nyu yorkning yahudiy jamoasi a'zolari qo'llab quvvatlashdi onam liviyalik yahudiylardan otam sharqiy yevropadan kelgan Ashkenazi yahudiylaridan dedi haris nyu yorklik pediatr restoran mijozlaridan biri uning devorlaridagi ayrim dekoratsiyalar siyosiy tusda ekanini ta'kidlasada haris bu yerga tez tez kelib turadi. turadimenyusida masalan daryodan dengizgacha falastin davlati bo'lish kerak degan yozuvlar bor bu isroil davlatchiligini rad etish degani bunga qo'shilmayman deydi haris so ammo u qo'shnilar bilan kelishib yashash tarafdori ekanini aytadi dialogue... yonma yon tinchlikda yashashimiz kerak har ikki xalq o'z davlatiga ega bo'lishga haqli deydi haris elenaniga ko'ra restorandagi dekoratsiyalarni har kim o'zicha talqin qiladi ba'zilar yozuvlarni barcha yahudiylar quvib chiqarilsin faqat falastin davlati bo'lsin deb talqin qiladi meni fikrim bunday emas falastinliklarga erkinlik tilayman deydi restoran egasi linzi vays yana bir yahudiy mijozlardan falastinliklar madaniyati haqida ko'proq o'rganish istagida restoranga kelishini aytadi falastin restoraniga makoniga taomlari va madaniyatidan bahramand bo'lishga kelaman yonma yon tinch yashash deganda men shuni tushunaman deydi ayol ayoluning fikricha o'rtadagi tafovutlarga emas balki o'xshash jihatlarga e'tibor qaratish lozim taom bo'lishib non bo'lishib taom ustida mushtarak maqsadlarimiz haqida suhbat qurish madaniyatlarimizni bir birimiz bilan bo'lishish juda muhim deb o'ylaymanhar ikki xalq tinchlik osoyishtalikda yashashni xohlaydi umum manfaatlarga urg'u beraverish kerak deydi vaystyaqin sharqda vaziyat murakkab bir paytda deydi u ayat restorani ikki xalq qanday qilib til topisha olishini namoyish etmoqda جان فرناندس شاهرو همراه، آمریکا واسو چون